sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men ismim Shavkatjon Azizov, Toshkent Maksim Zardobli institutini direktoriman. Bergan imkoniyatlar natijasida Janubiy Koreyaning Changwon Milliy universitetida PhD ilmiy darajasini himoya qildim va 33 yoshimda fan doktori ilmiy darajasini olish nasib qildi. Bu avvalambor hurmatli prezident, yaqinda yoshlar bilan muloqot qilganingizda ko'rdikki, yoshlarning ko'zida yonib turishi shu bizani ruhlantiradi, yoshlarga va tadqiqotga e'tiboringiz kattaligini shunday ko'rsatib turibdi. Kechada esimda, misol uchun biz institut bitirgandan keyin ilmiy tadqiqot institutiga boradigan bo'lsak, $200 oylik olishimiz mumkin edi. Hozirgi kunga kelib $2000 gacha oylik olish imkoniyatimiz mavjud. Farmatsevtika klastriga tashrif buyurganingizda, ilmiy xodimlar bilan va yoshlar bilan ko'rishganingizda o'zingiz alohida davlat byudjetidan yillik 20 milliard so'm startap loyihalar va ilmiy loyihalarni moliyalashtirish uchun ajratgan edingiz. Shundan foydalangan holatda men ham o'zim o'tgan yili 25-yilda Frankfurtda bo'lgan CPHI ko'rgazmasida startap loyihamiz bilan ishtirok etdik va bu ishtirokimiz natijasida 10 ga yaqin xorijiy korxonalarda startap loyihamizga nisbatan qiziqish uyg'ondi va bu bizga bir boshqacha his beradi. Ya'ni juda ham faxrlanib, xursand bo'ldik. Shunchalik bizga berayotgan imkoniyatlaringiz natijasida bu nafaqat meni, balkim yosh olimlar va bu soha vakillarini minnatdorchiligimizni sizga yetkazmoqchimiz. Rahmat kattakon. Hurmatli prezident, xorijiy tajribani ko'radigan bo'lsak, ilmiy tadqiqotda hozirgi kunga kelib yosh olimlarning o'rtasida ham til biladigan va chet eldan kelib faoliyat yuritayotgan ilmiy xodimlarimiz ko'p. Shu qatorda Toshkent Maksim Zardobli instituti Singapur, Janubiy Koreya va Yevropani bir qator mamlakatlari bilan hamkorlikda ilmiy ishlarni bajarmoqdamiz. Yosh olimlarga bergan imkoniyatdan foydalangan holatda xalqaro IQ tashkiloti mavjud. Ular bilan ishlarni amalga oshirdik va strategik yo'lda ishlab chiqdik. Ya'ni bu yerda ma'lum bir yo'nalishlarda siz yordamingiz kerak bo'lsa, agar ruxsat bersangiz bitta taklif bermoqchi edim. Oxirgi 10 yil ichida ko'pgina qonunlar takomillashtirilyapti. Agar ruxsat bersangiz, Oliy Majlis palatalari shu bilan birga ilmiy xodimlar va soha vakillari bilan birgalikda shu qonun hujjatini takomillashtirsak. Bu juda to'g'ri masala. Qonunni to'g'rilab olishimiz kerak oldi. Shuning uchun guruh tuzib, u guruh bilan ishlab, qonunni tezlashtirgan, mukammal qilingan. Bizga berayotgan imkoniyatlaringiz hammasidan yetarlicha va maksimal ravishda foydalanishga harakat qilamiz. Natijalarni tez orada namoyon qilamiz. Rahmat. Assalamu alaikum. Уважаемый господин президент, если честно говоря, я себя считаю